Hozirgi vaqtda o'zim ishlatib yurgan vitamin C xuddi mana shundan. Sifati juda ham kuchli, juda ham zo'r, qisqa vaqtda natija ko'rsatib beradi va bu qanaqa? Menga eng yoqqan tarafi bu vegan mahsulot. Hech qanaqa hayvon yog'i aralashmagan, tarkibi top-toza, dermatolog testidan o'tgan va buni tarkibida niasinamid bor. Keyin bu yuzingizga surganingizdan keyin mana eng yomon ko'rgan narsam sivritka ishlatganda yuzga surgandan keyin o'zidan keyin yopishqoqlik qoldiradi. Bunda shu narsa yo'q. Surdinglarmi, umuman yopishmaydi. Chip yo'q-da bunda. Eng yomon ko'rgan narsam chipillab turgani, kech payti ham juda ham noqulay bo'ladi. Bunaqa chipillab yotgani, chunki sochinglar yuzingizga tegib, yopishib, juda ham yostiqingizda yotganingizda ham masalan noqulaylik tug'diradi. Bunda shunaqa xususiyat yo'q. Juda ham zo'r sifati. O'zim hozirgi paytda eng yaxshi ko'rib ishlatib yuribman mijozlarimga ham ko'p tavsiya qilaman mana shu vitamin C dan. Terini qisqa vaqtda yaltiratib, yuz terisini tonini to'g'rilab beradi. Masalan, ba'zi joylar temniy, ba'zi joylar svetli bo'ladi, ba'zilarda ton to'g'ri bo'lmaydi. Ana shu narsani to'g'rilab beradi. Zo'r yaltiratadi yuzni.